Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pritsepimiz tayyor bo'ldi. Buning razmeri 280 ga 180 Xo'jayliga Nexia'ga zakaz qilib berdik. 13 millionga. Mana bortlari atsinkoy, pollari 1.8 lik qalin lis. Mana 1.4 lik krelasi 1.4 lik, Lacetti balon, Cobalt pizza, Cobalt pizza qo'yib berdik. Ramalari shviller bo'ldi. Tortqichlari uchalasi ham shviller. 1 tonna 600 lik qalin zamoqlari qilib berdik. Tok yo'li ichida birovoy turba qilib berdik mana. Traktorni pritsepining risoldan qo'yib berdik. Mana taglari birovoy turba. Bakvat qilib yasab berdik. Narxini 13 millionga kelishtirdik mana. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana orqa qismidan ham ko'rsataman mana. Mana. Bemalol murojaat qilishlari mumkin mana shu telefon nomerlarimizga mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoni ko'rgan yurtdoshlarimiz layklarni bosib, podpisatsiya bo'lib qo'ysalar xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.